Farg'ona shahar Mirzo Ulug'bek mahalla fuqarolar yig'ini Madaniyat ko'chasidagi mana bu ko'p qavatli bino qurilishidan aholi norozi. Shu qurilish sababchi onam ham o'tib ketdi. Shu sababli ham endi u ham bu ham shu uyda ikki xona uyimiz qolgan. 6 ta farzandim bor. Endi shu ikkita xona qolgan, u xomg'ishdan qurilgan uy. Shu chekadagi uyimizga umuman zarar yetyapti. Masofa qoldirmasdan qurilish boshlashgan. Qonuniy umuman bizdan ruxsat olishmagan. Masofa shu bilishimcha shu aniq ham nimasi kamida 8 metr bo'lish kerakmi? Shunaqada. Aytishlaricha bu bino qurilishdan avval aholiga maishiy xizmat ko'rsatish markazi bo'ladi. Bu yerda nonvoyxona, do'kon singari binolar quriladi deyilgandi. To'palang qilingan boshida kattavan endi qazilgan paytda aytishdiki, nima kattavan qazilyapti, nima uchun duvorga yaqin bo'lyapti, Rossiyani nima tashalmayapti degan savollarga bular qisqagina aytishdiki, "Ya, biz sizlarni o'ylayapmiz. Bu yerda bitta sartaroshxona, bitta nonvoyxona, bolalar anaqasi o'yingohi bo'ladi xolos batta." Bu mahallaga xizmat ko'rsatadigan bitta nima sizlarda ham farzandlaring bor, farzandingiz katta bo'lgan bo'lsa, nevarangiz bor, chiqadi, o'ynaydi. Sizlar uchun qurilayotgan narsa bu narsa. Deganda biz aytdik, "Yo'q, ha bo'lmasa nima kerak bor bunaqangi chuqur katlavonlari? Nima kerak bor? Ani og'ir yuklar bilan ularni urishdi. Bizi duvorlarimiz yorilib ketyapti, duvorlarga zarar yetyapti" degan paytimizda o'sha arxitekturadan keyin odam aytdiki, "Agar dedi, bu hammasi dedi, hozir dedi, nima sizniki ham qurilgan, bag'diki ham bu buni dedi biz uyni joyini qurayotgan paytda dedi o'sha rastyanalarini dedi biz belgilab beramiz qonunda belgilangan tartibdagi uzoqlikda tashlab ketadi nimaga va'da qilyapsiz desam u bola aytdiki o'g'illar ekan aytdiki biz dedi aka dedi biz yaxshilik qilyapmiz mana tuproqdan hozir suv o'tami dedi yomg'ir yog'sa dedi man tuproqlarni olib tashlab beton qilib qo'yaman dedi betonni qilaman dedi betonlab qo'yaman yaxshi emasmi sizga ham dedi Shu hududda yashayotganlar maishiy xizmat markaziga rozi bo'ldilar. Boshlanishda bir qavatli bino bo'ladi, xolos, sizga zarar yetmaydi deyishgandi. Mahalla raisi bu binoni qurilishi uchun fuqarolar nomidan hujjat ham tayyorlagandi. Mahallaga ham dedi, rozilik bergan bunga. Bu chunki mahallaga xizmat ko'rsatish degan narsa, shuncha sizlarda olinmagan. Shundan keyin men aytdimki, Sanavor opa rahmatli tirik edi, bir 2-3 odam bordi, men aytdimki, bo'lmasa to'xtanglar. Yana men o'zimcha rahbar bo'lish deganman. Bu quruq gap qolib ketmasin. Bitta dalolatnoma tuzib qo'yaylik shunga dedim. Nima tuzamiz? Siz keldingiz, o'rgandim, haqiqatda mashina qayerdan, momo mashina qayerdan, mashinasiga kelishildi deb yozib qo'yaylik desam, arxitektordan keyin bola aytdiki, "Aka dedi, siz dedi rahbar bo'lgan bo'lsangiz yaxshi bilasiz dedi. Batta dedi, hokimni qarori, aytel biz arxitekturadan chiqargan qarorlar, boshqa joylardan berilgan mahallani xatlari dedi, dalolatnomaga kiritilish kerak dedi. Men hozir shatta turib qanday qizga dalolatnoma yozib beraman?" Qani o'zingiz o'ylab ko'ringiz. Qanaqa osmonda olib yozib beraman men dedi. Oradan biroz vaqt o'tib, bir qavatga kelishilgan bino 2 qavatga ko'tarildi. Fuqarolar yashash xonadoni bilan tadbirkor qurgan uy o'rtasidagi masofa esa 1-1.5 metrdan tashkil etadi. Natijada esa murojaatchilarning uyi devorlari zaxlay boshladi. Uylar zaxlab ketdi, mana ko'rdingiz. Salqin sababli yomg'ir yog'yapti. Ular qazilgancha ko'lmak o'lyapti. Ko'rdingiz? Ana g'ishlar tushib ketyapti. Biz xomg'ishku. Xomg'ishlar tushib ketdi shu. Uylar cho'kiyapti, yorilyapti. Bu birinchisi bu. Ikkinchisi, hali bu boshlanishi bu. Bu binoni yana tag'im mana qilib 3 qavat, hozir 4 qavat bo'ladi deyshapti. Agar 4 qavat qilib qurib qo'yadigan bo'lsa, yerda oyna qo'yiladigan bo'lsa, biz qanday yashaymiz yerda? Farzandlarimiz qanday yashaydi? Ayollarimiz qanday ko'chaga chiqadi yerda? Fuqarolarning e'tiroziga qaramay tadbirkor bino qurishda davom etdi. Avvaliga bir qavat, keyin esa 2 qavat, 3 qavat ham qurilish ishlari boshlandi. Umuman zaralda tomosha maydoniga aylanadi bu. Yashaydigan xonamiz 2 xona xolos. Tayiga suv kelib, уже zaklanib boryapti. Yashab bo'lmaydi. Qishda nima bo'ladi bilmaymiz. Mana yomg'irganchilik bo'ldi. Suv to'ldi shu chuqurlarga. Turpa olmashi bizi devorimiz 4 metr bo'lsa, hozir ashatda 1 metrcha qolgan xolosda ko'mib tashlagan. Musorga, musor qilgan maytga tualetlar qurib olishgan. Umuman sanitariya nimasi, umuman qoida qilmagan, bepisancha boshlashganda bular 2-3 oy davomida tezlik bilan qurib tashlashgan. Nimaga o'sha nimalarga devorlarga anaqa apalovkalarini tirashgan, uni yorilib tushib ham ketgan, uni betonlar. Betonni ham buzib tashlashgan, ustiga chiqib qurilish boshlagan. Qurilishiga roziligimiz bildirmaganmiz. Rozilik mana shu umuman mana shu anig'i, mana shu biz qo'shnilarimiz mana hozir suhbat oldingiz.
umuman rozilik bildirilmagan. Zarar ko'rayotgan aholi imkonsiz mas'ullarga maktub yo'lladilar. Mutaxassislar kelib jarayonlarni kuzatdilar. Hujjatlarda bu yerda 2 qavatli bino qurish ishlari amalga oshiriladi deyilgandi. Ammo 3-chi qavat tadbirkorning rejasi edi. Shu sababli mutaxassislar kelib qurilish ishlarini to'xtatib qo'ydilar. Qurilish davomida qo'shimcha 3-chi qavatni qurilish ishlarini boshlab yuborgan aniqlangan. Shu mazkur aniqlangan qonun buzilish holatlari bo'yicha inspeksiya, hudud inspeksiya mutaxassislari tomonidan kelib yozma ko'rsatma berilgan. O'sha 3-chi qavatga hech qanaqa hujjatlar, shaharsozlik hujjatlarsiz qurganligi sababli yozma ko'rsatma berib, ogohlantirish berib to'xtatilgan. Hozirgi kunda qurilish ishlari to'xtatilgan. Endi hozirgi asosiy bitta masala shu fuqarolar tomonidan bino inshootlar bilan orqa tomonda yakka tartibda turar joy oralig' masofalari juda yaqin qolayotganligi vaj qilib ko'rsatilgan. Mazkur holat bo'yicha inspeksiya vakolatiga kirmaydi. Oralig' masofalar va boshqa vajlar bo'yicha inspeksiya vakolatiga kirmaydi. Muammo yuzasidan biz tadbirkor bilan ham uchrashdik. Mutaxassislar bilan birga tegishli hujjatlarni ko'zdan kechirdik. Biroq ular tasvirlarimizni ko'rinishi va bizga intervyu berishni xohlashmadi. Shu sababli faqatgina mutaxassislar fikriga tayanamiz. Shartnoma organizatsiyasi tashkilotlaridan Farg'ona shahar qurilish uy-joy kommunal xo'jaligi bo'limi boshlig'i o'rinbosarini ham manzilga taklif etdik. Aholi o'z e'tirozlarini so'zladilar, hamda o'zlarini qiynayotgan muammoni ko'rsatdilar. Chindan ham tadbirkor aholi xonadoniga juda yaqin masofaga qurilish qilgan va ularning e'tirozi to'g'ri. Hozirgi kunda oralig' masofaga kelsak, yakka tartibdagi turar joylar bilan bu qurilayotgan binoimiz oralig' masofalariga keladigan bo'lsak, haqiqatan ham qo'shni tomonga oralig' masofa qisqaligi va hozirgi holatda qo'shnilar bilan o'zaro kelishib, o'sha chegaradosh qo'shni tomonga deraza ochmasdan quruvchiga splashnoy devor qilib yopish va qo'shnilar bilan o'zaro kelishish yo'li bilan masalani hal qilishni tavsiya berdik. Hozirgi kunda fuqarolar e'tirozi asosli, haqiqatan ham chegaradosh qo'shnilarga o'ta yaqin masofada joylashib qolgan binoyimiz. Hozirgi kunda ushbu obyektni bosh rejasini olib ko'rib Как положено, qo'shimcha yana axborot berishdi ma'lum qilaman. Demak, tadbirkor shu hududda yashayotgan aholi bilan o'zaro kelishuvdan so'ng bu yerga bino qurishi mumkin. Aholi esa o'z uylarini tadbirkorga sotishni o'ylab ko'rishni aytishdi. Ahror Ziyodov, Safar Ismoilov, Objektiv informatsion tahliliy dastur uchun.